assalomu alaykum o'rtoqlar kecha efirni ko'rdinglarmi nimalar bo'lib <laughs> ketdi to'g'risi b efirga beradi bu, bu joylarim deb o'ylamagandim shu bilan tinch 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 yopilgan kitob yopilganicha qoladi deb o'ylagandim o'zlari ko'rsatishibdi lekin shunga izoh berishga majburman to'g'risini aytaman rostdan menga toj berishmasligi aniq edi sababi men zo'r o'ynaymanmi raqsni yoki слабый o'ynaymanmi qanaqa darajada o'ynaganimdan qat'iy nazar чтобы qo'yilayotgan baholardan men уже tushunib yetuvdim menga toj nasib qilmasa kerak men bitta narsadan umid qilayotgandim haqiqatdan ham muxlislar e'tirofini o'sha narsa bo'ldi shu narsa muhim edi eng muhim narsa mana shu o'zi aslida to'g'risi o'rtoqlar kerak emas toj unaqa undan ko'ra ikkinchi yo uch to'rtinchi o'rin bermaydim maza qilib xursandchilik qilib холодильнигini ko'tarib yerga to'g'risida tomoshabin deganda bu oddiy odamlar emas <laughs> ular ularni orasida ham ziyolilar o'qimishlilar professionallar bor nima deyapsizlar bu o'zi san'atkor tomoshabin uchun xalq uchun ishlamaydimi yoki to'rtta odamni olib keltirib faqat shular uchun ishlanadimi xalqni sotib olbdi xalqni sotoldi degan gaplar xalqni bittasini sotib olarman ikkitasini o'nta borani ani yuzta sotib olarman hammasini sotib olmaymanu g'alati emasmi buyursin olgan toji lekin u haqqoniy emas haqqoniy emas ekan noloyiq ekanman o'sha kuni ertasi kuniyoq tojni valcherini olib borib berdim bilsangiz in oling aka tantanali ravishda topshir tabriklayman rahmat eshitingiz mazza qildigiz